Hani to'xtamadiki nima bo'ldi endi? Bo'ldi mana. Qani bitta tabriklab qo'ying endi. Hisoblab qo'ymaysizmi, Voyla aka? Ana, to'xtamadiki aka. Xorazmga olib ketaman dedi. Olib keting. Ketaman. Sizlar ham birga borasizmi endi? Qizimman. Xorazmdagilar baxtli bo'lar ekan, men ham ketaman. Azizlar. Xo'sh, endi bo'lmasam mana Amina opa ham xursand, xuddi o'zlar turmushga chiqayotgandek. Hazil albatta, hazil albatta azizlar. Amina opam ham xuddi o'zlarini yaqinlarini uzatayotgandek. Xanifaxon asalim, boshni ko'tarmasgan shu qiz. Ilohim, vaqtingiz chin ma'noda ilohim abadiy bo'lib kelsin, jonim mana. Xorazmliklar yaxshi xalq. Yaxshi xalq. Qo'shiqni yaxshi ko'radigan, san'atni, adabiyotni yaxshi ko'radigan xalqdan yomonlik chiqmaydi. Va azizlar, bugun yor-yor dasturida shunday bir chiroyli bir lahza bo'ldiki, bu yor-yor bilan yakunlandi. Nima ham berdik? Nima ham berdik ilohim, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin, duo qiling Amina opajon. Xudoyo, xudovonda, juda katta to'y qildi demasin, kichkina to'y qildi demasin, baxtli bo'lsin. Ilohim amin. Xudovonda, onangiz rohatingizni ko'rsin, qo'sha qarib, bu 3 bolasini ona sifatida deyishim qiyin, lekin bir opa sifatida hurmat qilishingizni istardim. Shularni onasini o'rnini bosolmaysiz, lekin ona deb qolishga Ilohim amin, ilohim amin. Xilola bu Turonbek aka, Xilola Yulduz, bu nechinchi to'y? Turonbek aka. 362-chi to'yimiz, 362-chi to'yimiz azizlar. Nimaga yig'layapsiz? Vaqtidan. Ana, hozir men ham yig'lab yuboraman. Hatto to'y bo'lganda men ham yig'layman. Baxtli bo'lsin. Baxtli bo'lishsin ilohim. Yaxshi, yaxshi. Xanifa, yig'lamasdan keting. Yig'lamasdan keting. Baxtli bo'ling ilohim. Sog' bo'ling. Xo'p, onangizga salom bering. Azizlar, bu yog'i yor-yor. Hay hay ulan. Jonim ulan. To'y saniki. To'y uniki. Yor-yor. To'y bizniki. Sog' bo'linglar.